Ha, to'g'ri aytasiz. Kunga 39 ming so'mdan, xudo xohlasa, 10x berilib turibdi Xorazm Avtotexnik xizmat salonida. Vang. Undan tashqari Damazlarimizni tayyorlari ham bor. Рассрочка desangiz, рассрочка bor. Bo'ldi, xudo xohlasa, e'lon etib beraveraman, esa bo'ladimi? Yaxshi. Salomat bo'ling, yaxshi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Temadamiz kanal obunachilari. Bugun sizlarga, xudo xohlasa, chiroyli yangilik qilamiz. 39 ming so'mdan kunina necha yangilikimiz bor? Hammasini sizlarga, xudo xohlasa, video davomida ko'rsatamiz. 10X mashinasini kunina 39 ming so'mdan minish imkoniyati paydo bo'ldi endi. Xorazm Avtotexnik xizmat salonida bizlarga chiroylatib bir obuna bo'lib qo'ysangizlar, xudo xohlasa, biz sizlarga mazali videolarni chiqarishda davom qilamiz. Qiynalmasangizlar, like bosinglar, qo'ng'iroqchani shunday bosib qo'ysangizlar, biz sizlarga chiroyli videolarni chiqarishda davom qilamiz. Bizlar obuna bo'linglar, biz sizlarga yangiliklar chiqarib beramiz. Undan tashqari Xorazmda necha yangilik bo'ladigan bo'lsa, o'zlarimizni kanaldan chiqishni boshladik, xudo xohlasa. 10X mashinasi minjakmisiz? Ekrana yaqinroq kelasiz, bir chaynik chaynik damlab, xudo xohlasa, yonboshni tashlab, shu videomizni ko'rib olsangiz, xudo xohlasa, biz sizlarga chiroyli video qilishga harakat qilamiz. Tayyormisizlar? Qani, ketdik. Ko'rib turganlaringizdek, Xorazm Avtotexnik xizmat salonida bugun odam gavjum bo'lib turibdi, obunachilar, nov yangilik bo'lib turibdi. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rsangizlar, biz sizlarga tushuntirib o'tamiz. Bizlar albatta obuna bo'lib qo'yinglar, obunachilar, biz sizlarga chiroyli yangiliklarni eng birinchilardan bo'lib chiqarib beramiz. Xorazm Avtotexnik xizmat salonidamiz bugun. 39 ming so'mdan bir kunina tushadigan bo'lsa, nechta mashina xarid qilasiz? 10X xarid qilasiz albatta. Buni hozir Umrbek akamiz sizlarga chiroylatib tushuntiradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Umrbek aka, qandaysiz? Rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Hormat Shukur, rahmat. bilan. Bugun, xudo xohlasa, Temadamiz kanali Xorazm Avtotexnik xizmat saloni hamkorligida chiroyli video chiqarib beraylik. Xalqimiz bir ko'rib, xudo xohlasa, chetdagilar уже kelib boshladi. Shu bilan kamera olib boringlar. Bo'ldi, olamiz, olamiz. Ergashni. Keling, ey, mana. Chetdagilar ham уже kelib boshladi. Bu Ergash kurs, Assalomu. Ergash kursdoshim bu meni. Sağlıklı. Ergash ham nereden bu? Ergash ham Urganchdan. Urganchdan. Og'am kursdoshsiz, to'g'rimi? Og'a. O'qishdan Umrbek paxta aka, teradi. O'qishdan vaqtlari ko'proq paxta terganmi yo ozroq paxta terganmi? Shuni ayting. Bu paxta termayan bu o'g'illanmi? O'g'illanmi? Ana. Rahmat degan, rahmat, rahmat. Bak qarang, shunda paxta tergan yaxshimi yo o'g'illan yaxshimi yo paxta qo'ygan yaxshimi? Qaysisinda o'sasiz? Qaysisinda o'ssa bo'ladi? Tersa zo'r, Ya, bilinmam. Mehnat qilish kerak. Mehnat qilish kerak, to'g'rimi? Rahmat sizga, salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Yaxshi. Shu yerdamiz, ha, shu yerdamiz. Kursdoshingiz o'xshaydi. Молодец. Sizni nima desam, hozirgi kunda to'g'risi kursdoshlarimiz ham ko'payib boshladi. Yo'q, kursdoshim. Birga ishlaganlarimiz ham dum ko'payib boshladi, Rasmdan bilinmayman. kursdoshim. Qarang, nishadamiz, nov yangilik chiqarib beramiz xalqimizga. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, Xorazm Avtotexnik xizmatining obunachilari. Yana biza bugun Rembo polvon bilan, ya'ni Remboni Temadamiz. Temadamiz kanalini yoritib, sizlarga bir yangidan yoritib beramiz deb kelib turibdi. Qo'limizdan kelgancha shu Remboni поддержка qilib, xudo xohlasa, Xudo xohlasa. yaratib sizlarga aniq ma'lumotlar berib o'tamiz. Isa. Qarang, 39 ming so'mdan bir kunina mashina xarid qilsa bo'ladi deb boshida aytmadim. Shuni misol Isbotlab beramiz. Isbotlab beramiz. Misol uchun, birinchi pozitsiyani, yurtdoshlar, ushbu avtomobilni oldindan 60% to'laysizlar, 106 million bo'ladi adashmasam. Tamam. Qolgan 60 oyga bo'linadi. Har oyina 1 million 329 ming so'mdan shundan tushadi. Hisob. Shu pulni 30 bilsangizlar, 40 39 ming so'mdan kelib tushadi o'zi. Ha, kunlik to'lov. Kunlik to'lov kelib chiqadi. Tushundim. Bundan tashqari trekkerdan nechik ma'lumotlar bo'lib turibdi. 12 ham to'liq ma'lumotlar nechik bo'lib turibdi. Ularni ham bir tushuntirib o'tsak. Bundan tashqari avtomobillarimizda, ya'ni 30% to'lasangizlar, 0% dan berib turadik. Tamam. 40% dan to'lasangizlar, 0% dan berib turadik. 50% dan ham, 60% dan ham to'lasalar, 0% dan berib turadik. Tamam. Endilikda ushbu shartlar yana o'zgardi. Ya'ni endilikda 25% to'lovni qilib ham 0% dan olishingiz mumkin, yurtdoshlar. Hisobli. Onix Tracker avtomobillari uchun. Obunachilar, yangilikni bombasi bo'lgan eshitinglar, 25% pullaringiz bo'lsa, siz 10X Tracker mashinasini xarid qilib bilasiz. Albatta, bu Xorazm Avtotexnik xizmat salonida bo'ladi. Bundan tashqari Damas avtomobilini aytib o'tamiz. Damas avtomobillarimiz ham oldindan 30% to'laydilar. 13 ga 0% dan beramiz. Agar 50% to'lasalar, 22 ga 0% dan berib bilamiz. Tushunarli. Damas avtomobilimiz kelish muddati 10 kun, 12 kunda yetkazib berib bilamiz. Tracker Agar naqd pul oladigan bo'lsangiz, Damas avtomobili tayyor holda sotiladi. Bundan tashqari qo'shimcha ravishda gaz ballon ham qo'yib berish imkoniyatiga egamiz. Agar kombi olaman desangizlar, kombi, ya'ni orqasida bir aynasi yo'q fili bor kombini, qolgan aynalar bor. Tushundim. Bu avtomobilimizga 15 kunda yetkazib berib bilamiz. Lab avtomashinasini ham aytib o'ting. Van avtomobilimiz esa, Van avtomobilimiz tayyor holda sotilib turibdi. Рассрочка ga ham naqddan tayyor etib berib bilamiz. Endi Lab avtomobili. Lab avtomobilini 0% kreditlarimiz yo'q. Bunga меженный summalarda kredit foiz chiqadi Asaka bankdan 30% to'lab, 50% to'lab olishlaringiz mumkin, yurtdoshlar. Lab avtomobillarimiz tayyor. Naqd olaman desangizlar, 96 million 370 million to'laysizlar. Shartdan mashina berib beramiz. Lavoga gaz balon qo'yib ish imkoniyatini ish yo'q turibdi bizada. Gaz balon qo'yib beramiz Laboga. Agarda bir dona gaz balon bo'lgan bo'lsa, ya'ni 65 lik bo'ladi. Bunda men narsani bilmayman, lekin benzin bak olib yana qo'yiladigan, Ha, shunday o'rnina qo'yiladi. 30 likda. Bahasi 4 million 200 ming so'm bo'ladi. Undan so'ng- Agar 30 likdan 2 dona qo'yiladigan bo'lsa, hech narsasi o'zgarmaydi, faqat gaz balon o'rnatib qo'yiladi. Bahasi 5 million 200 ming so'm bo'ladi. Zo'r. Obunachilar, ko'rib tursa, Xorazm Avtotexnik xizmat salonida shunday chiroyli yangiliklar bo'lib turibdi. Agar sizlar uzoqda o'tirib kuzatib o'tirgan bo'lsangizlar, albatta Xorazmga kelgan vaqtida o'zimizni Xorazm Avtotexnik xizmat saloniga tashrif buyuringlar. Sizlarga shunday chiroyli yangiliklarni qilib turibdilar. Bundan tashqari Umrbek aka, bizlar obunachilarimiz ko'pchilik so'raydi. Tracker 10X avtomashinalarini hozirgi kunda nechta yo'lda tartibi kutiladimi yoki bo'lmasa tezroq bitadimi? Shuni ham birozgina aytib o'tsangiz. Yurtdoshlar, 12 avtomobillar uchun navbat ko'payib ketdi. Ya'ni buni sababini bilasizlar. 0% dan berib turganda, ya'ni odamlarni ko'rib tursalar, haqiqatdan ham odam ko'p, massa katta. Avtomobillar остатка dagi mashinalarni berib turibmiz. Qo'limizdan kelgancha yetkazib berib turibmiz. Lekin ayrim modellarni ozgina uzilishlar bo'lib turibdi. Ya'ni Tracker avtomobilini birinchi pozitsiyasi, Redline pozitsiyasining qora цвет lari, LTZning qora цвет lari. Ushbu avtomobillarimiz ozgina vaqt kutadi. 1-2 kun ichida yetkazib beramiz sizlarga, chunki buni Toshkentdan oldirib beramiz sizlarga. Toshkent, Andijondan oldirib beramiz skladlarimizdan. Ozgina sabr qilib turasizlar, xudo xohlasa. Boshqa modellarimiz ko'pchilik qismi bor. Bor modellarni shunda tanlab, o'zingiz imkoniyatdan ko'rib chiqib olib ketishingiz mumkin. Rahmat og'a. Endi bu narsalar nashu shuning bo'lib turganidan ozgina sababini tushuntirib o'tamiz. Obunachilar, yig'im terim bo'ldi. Hammaning kissasida hozirgi kunda pul bor. Hamma yozim bilan ishladi. Shu mashina olaman, joy ataman, uyimizni ataman deb ishlab turibdilar, lekin yana hozir hammani qo'lida pul bor. Mashina kelib xarid qilib turibdilar. Shuni hisobina ozgina mashinalarning kelishi sal cho'zilib turibdi ayrim modellarini. To'g'ri emasmi og'a? To'g'ri. Siz salomat bo'lasiz. Umringiz uzoq omad. bo'lsin. Xudo xohlasa bizani obunachilarimiz qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlarini bildirib tursalar, shunday zo'r yangiliklarni yana chiqarishga harakat qilamiz. Yurtdoshlar, ishlaringiz omad, sog' omon bo'ling. Shu yurtimizda ishlab turgan ishchi xodimlarning ishlariga omad. Shu oyliqlari ko'payaversin. Xudo xohlasa. Ava, kissasina barakat kelaversin. Bundan tashqari dehqonchiliklarga unum baraka, ya'ni dehqonchilik yig'ilish mavsum bo'lib turibdi. Tamam. Skladlari to'lib tashaversin, nereye qo'yganini bilmay yursinlar. Ishlarga omad. Qolaversa asosiy, eng asosiy odamlarimiz, ya'ni musofir yurtdoshlarimiz bular qora mehnat etib, Tamam. chet davlatda ro'zgorni boqaman deb yuribdi. Bular ham ishlarga omad. Sog' omon oilasini bag'rina qaytib kelsin, kissalarni pullarga to'ldirib kelsinlar. Xudo xohlasa. Shu topgan pullarni to'yasin, joy solsin, mashinasin, faqat va faqat shu yaxshi kunlar buyursin. Rahmat. Ishlaringiz omad, sog' omon bo'ling yurtdoshlarimiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Bizani kuzatib turing, Rembo bilan xudo xohlasa qo'ldan kelgancha sizlarga Yordam imkoniyat qilamiz. darajasida shu ozgina bo'lsa ham sizlarga shu bizlar nafimiz desa, bizlar sizlardan xursand bo'lamiz. Sizlarga ma'lumotlarni yetkazib boramiz. Aniq. Rahmat. От души. Salomat bo'ling. Yo'lingiz bo'lsin og'a. Sizni bezovta etgan bo'lsak, uzrlik oldindan. Yo'lingiz bo'lsin. O'taverasiz to'g'ri. Obunachilar ko'rib tursa, Xorazm Avtotexnik xizmat salonina kundan kunga talab yaxshi bo'lib turibdi. Nechun desa, Xorazm bo'yicha eng katta salonlardan biri, eng ishonchli salonlardan birisi bo'ladi. Sizlarga yana nechuk ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning kommentariyamizga yozib qoldiringlar. Nerdan video qilib bering, Xorazmni nechuk yerlaridan sizlarga video qilib bering, hammasini aytib o'tsangizlar, biz sizlarga xudo xohlasa chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ko'rishganda ko'rishguncha obunachilar. Xo'sh.